Agar o'ylasang hammasini yo'qotdim deb, sahifani yopma, to'xta, eshitgin. Balki Alloh senga gapirmoqchi, sen unutgan narsani eslamoqchi. Odamingni yo'qotding, pulingni ham, ishingni, yillab kutgan kuningni ham. Kulib yurasan, hammasi yaxshi deb, ammo yolg'iz qolganda ko'ksing og'riydi. So'raysan: "Yo Rabbim, nega mendan olding?" Ko'z yoshlar yostiqqa, tun qorong'usiga tolar. Lekin eshit, Alloh aytadi senga: "Rahmatimdan umid uzmang, ey bandalarim. Qo'lingdagi ketgan bo'lsa ham, Allohdan so'rab tursang, hammasi joyida. Duoga qo'l ko'tar, sajda qil tunda. Ayt: "Yo Rabbim, seni izlayman." Ba'zan Alloh hayotingdan oladi usiz yasholmayman deb bilgan narsani ko'rsatish uchun. Yashamoq kerak emas odam uchun, pul uchun, faqat uning uchun. Tavakkul, tavakkul. Tushunmasang ham ishon. Sabr, sabr. Yurak bas qil desa ham chida. Sen o'ylaysan, hammasini yo'qotdim. Balki Alloh qo'llaringni bo'shatdi yangi narsa berish uchun. Rahmatimdan umid uzmang, ey bandalarim. Yig'la kerak bo'lsa, duo qil, sajda qil. Qayta tur, qayta tur, qayta tur. Keyingi sahifada Alloh nima yozgan, sen hali bilmaysan. Har qiyinchilikdan keyin yengillik kun keladi, ortga qarab aytasan: "Alloh meni shu joyga olib keldi." Taslim bo'lma, Allohga ishon. Agar u sen bilan bo'lsa, hech qachon hammasini yo'qotmaysan.